advokat bilan suhbat qilinglar, nima holat bo'ldi? I qanaqa reaksiyalar bo'ldi? Hamma narsani do'stlar. Mana advokat oldiga keldim. Xudo xolasa assalomu alaykum aytaqa. Assalomu alaykum advokatim O'zbek davlatov kanalini a'zolari. Xush kelibsizlar ushbu kanalga. Mana bugun maksimal darajada sizlarning barcha savollaringizga javob berish harakatini qilamiz. Tak, Umid aka, mana qarorlar keldi sizning qo'lingizda. Mana va nihoyat bugun elektron tarzda bo'lsa ham nimani oldik? Hukm nusxasini oldik. Lekin bilasizmi, bu hukm o'qish uchun men lupa sotib olishim kerak. Lupaga chiqishga vaqtim bo'lmadi bugun, hali kechki payt oldimda. Mana ko'ringlar. Ben okuşum onu cüda kıyım böyle yaptım. Bunu okuyamadı, bir varakını okuyamadı, iki yarım saat okudum. Şimdi ete gelip de lupa saat olsam kesinleşeceğiz bakalım. Bu, özü şuna geliş gerek mi karar mı? Özü hiç mi olsa böyle, iki gel okur yergenler yakışık olarak tabi. Şimdi belki iki gel okur yergenler, ben gel skaner kalınca variantlar şuna okur yergen. Şimdi ben bilmedim, ben gel başta 74 olarak değişiyordu ki, ben bırakıp kolette girdi. Vapşama okuanladım bunu. 74 varak bu Otabek Sattoğlu'ydu. Okulgen hukumu, pozisyalar, dostlar, kegen karorlar bu. İndirmadım ama kanakı okuyarsız, nümak yapsız. İndirmadım ama okuyamaz çünkü dostumuzu tadiri bir de yazırken bize hazır. Ben hemen şunu aldık, bu da kalırsa özü kanun bu içe, 10. Mayı'da bulsa. Bize 30. çizgi geçer, müddetimiz var. 30. çizgi geçer, ama şimdi apelasyon tarifi de şikayet edilen müracaat kılışımız mümkün. Bir de sorun var. Huzur, kapıyı gördüm. Karayın, hüküm 10. Mayı günü verdi yazılı gene. Mayı 10. Ha, 10. Mayı günü. 10. Mayı günü hüküm okuldu. Oşa hüküm okulgenden ki, neç gün sizge müddet bulardı? Bunlar sanırdı, oşa buna karşı, bu kararına karşı apelasyon oluşturulur için hiç mi vakit verildi? Şimdi karayın. Cinayet Prosedür Kodeksi boyunca sud meselelerden çıkanda bu hüküm tayyar boyuş gerek. İlk kolonizmi veriş gerek. Veriş gerek. Kalahı'da muhum işler var, ondan 72 saatten ki çıkılması gerek. Aha. Bu cüdekatta köp tonlu, şimdi vakti geldi 200 tonlu delaları gördük. Vakti geldi 350 tonlu delaları gördük. Aha. Vakti geldi, Farazim'de şuna kapı işler oldu. Bitti. Cüneyşler boyunca Toşken Şehir Sudu'ya var, 15 gün yaşayacağımız o şekilde. Çünkü bitti ona tol boşa Cüneyt işiydi. Onlar işlerde 72 saat bize arz edildi. Bitti arzını ben törtte kondurlar. Hayır, o zaman ben sana güvenliği biz aldık bu. Hasanız. Hop, sami glavni dediniz, neç gün eken onu yapıp kolesiyle yaptı bu? Bana bugün aldım, 10. çizgi günü okuligen olsa bugün aldım. Bugün çizgi? 7 gün. 7 gün geçiktirip verildi yaptı bu kadar. 7 gün geçiktirip verildi. Yani sizge idirme hakkı neymez, 13 gün vakti oldu. Ha, apelasyon tarafından müracaat kılış imkaniyetimizde yedi 13 gün. Yedi sudan uçuk kolege o gün günden başla kısaplanadı. Taraflar için 20 gün, o şey ilan kolinin günden başla kısaplanadı. Biz tarafımızda. Sizler siz bugünden boşluk burcu girmek için yok, o tabi eksattuarı özü yazadığım olsa tılkat vergen gününden başlar bir girmek için. Aha. Ben yazadığım olsa bir yalan kulinin gününden başlar bir girmek için. Demek 10. çizgiden başlar bir girmek için. 30. çizgiden geçe top çalışmak gerek. Lekin ben 30. çizgiden tutmuyum ha. Aha. Maksimal derecede de bu kokkelemen deyip de hemen şimdi her şeyle koyduğunu şu hafta top çalış hareketini kılamam. Şu hafta? Hı. Birbirine işte var abi. 74 varak. 74 varak hamması. Ben şu dakika kesinlikle yok ki ama. Kutur. Kuru mu miydi? Koy mu? Aynen. Ya bu oldu bana tınıklaştı. Da tınıklaştı. Kulas. Endigi harakat qanaqa sizda? Endigi harakat mana shu hukmi har bir varaqini to'liq o'rganib chiqib, mana shu hukmda ko'rsatilgan holatlar har taraflama to'liq xolisona o'rganib chiqamizda, o'zimizning apellyatsiya shikoyatimizda shularni to'liq ko'rsatgan holatda jinoyat ishlari bo'yicha Muzrobod tuman sudi orqali apellyatsiya
şikayetimiz topşiramiz. Endi ulgurganimiz uchun shu hafta ulgurolmay qolganimizda ham 30-chi soygacha muddatimiz bor. Shungacha umid qilamanki to'liq topshiramiz. Yolg'on guvohlik berganlarga ham chora ko'riladimi? Qonun bo'yicha yolg'on guvohlik bergan barchasiga chora ko'rilishi shart. Agar apellyatsiya bo'lib sud respublikaga o'tadigan bo'lsa, barcha o'sha yolg'on guvohlik bergani hammasi keladi-da o'sha guvohlik berishga, yana qaytadan o'sha sud o'zi vabshe bo'lib o'tgan qarorlar, bo'lib o'tgan savol-javoblar, kimga guvohlik berdi, qanaqa so'zlar aytdi, ertaga o'shalar mana shu boshqa sudga, ya'ni respublikadagi oliy sudga ko'chadigan bo'lsa, shular keltirilib shu narsalar izoh nimasi olinadimi, nazarga tutiladimi? Endi hozirgi kunda apellyatsiya shikoyati topshirganimizdan keyin birinchi bosqich sudida qanday tekshirilgan bo'lsa, yana xuddi shunday to'liq tekshirib chiqiladi. Xuddi shunday. Barcha guvohlar qaytadan chaqiriladi, barchasi qaytadan so'roq qilinadi, ish holati aniqlik kiritiladi. Mana mana shu ikkinchi seriyasini, takroriy seriyasi demak, apellyatsiya sudida bo'lib o'tadi. Takroriy seriyasi. Ha. Bu yerda endi barcha mana shu birinchi bosqich sudida so'roq qilingan barcha guvohlar hammasi keltiriladi. Endi mana ba'zi bir guvohlari ko'rgazmalarini qisman o'qidim, lekin sud majlisi bilan solishtirganda men farq sezyapman. Ko'proq ayblov xulosasidagi holatlarga yaqinligi his qilyapman bundan. Hali hammasini to'g'ri o'qib qolganim yo'q, chunki ro'yxatda mayda yozilgan. Suddagi har bitta savol javoblar bu yerda yozilgan-a? Ha, hammasi yozilgan. Hammasi. Hammasi. Endi men o'sha bitta guvohni o'qidim. Endi unda yerda umumiylashtirib ketilgan. Buning uchun barcha savol-javoblar bor yoki yo'qligini sud majlisi bayonnomasini olib tanishib chiqqanimizdan keyin ma'lum bo'ladi. Mana shu apellyatsiya shikoyatini topshirish barobarida sud majlisi bayonnomasi bilan to'liq tanishib chiqaman. Chunki bu yerda asosiy mazmun qaynoq desilgan bo'ladi. Olib bu yerga yoziladi. Suddagi her bir qilingan harakat, protsessual harakat, gapirilgan gap, so'zlar hamma sud majlisi bayonnomasida bo'ladi. So'raganga javob berib o'tamizmi? Da. Mana hamma omad tilashyapti. Bitta savol Farruh Xaliyarov, Oliy sudda ko'riladimi apellyatsiya? Endi biz apellyatsiya tartibida avvalambor jinoyat ishlari bo'yicha Muzrabot tuman sudi orqali Surxondaryo viloyat sudiga beramiz. Surxondaryo viloyat sudiga berish barobarida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga ariza va iltimosnomalar bilan murojaat qilamiz. Surxondaryo viloyat sudiga ishonchsizlik bildirib, uni Oliy sudda yoki boshqa viloyat yoki Toshkent shahar sudi tomonidan ko'rib chiqilishini ta'minlash bo'yicha murojaat qilamiz. Endi qaysi sudda ko'rilish masalasi Oliy sud bilan kelishilgan holatda Oliy sud rahbariyati tomonidan hal qilinadi. Endi meni o'zimni shaxsiy fikrim, menga juda ko'pchilik sizlarda nima harakat bo'lyapti, nima deysizlar bo'lyapti deyishdi do'stlar. Bu yerda endi bir kishi, ikki kishi, uch kishi bilan masalan erishiladigan narsa bor, erishib bo'lmaydigan yoki erishishi juda qiyin bo'lgan narsalar bor. Uchun men o'zimni, ya'ni shu davlatni fuqarosi sifatida mana shu narsaga norozichilik qilib, ya'ni norozi bo'lib turib, masalan, partiyaga xat yozmoqchiman. Bunga nima deysiz? Bemalol fuqarolar murojaatlari to'g'risida qonunga asosan bu narsa hech kim huquq cheklanmagan, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Keyin mendan juda ko'pchilik so'radi, o'sha mana shu Otabek Sattorovni sudi boshqa yerda ko'chirilsin deb portalga yozsa bo'ladimi degan aka-ukalarimiz bo'ldi. Bu savollaringa prima efirda javob beraman. Bemalol yozishlaring mumkin. Ya'ni bu sudni, ya'ni yuqori tashkilotlar ko'rib chiqilishini juda xohlab qolardik. Mana bu yerda musofir ayol savol beryapti. Shunaqa profilda. Hozir Otabek qaysi koloniyada? Otabek hozirgi kunda koloniyada emas. Otabek Termiz shahrida joylashgan tergov postxonasida saqlanmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Muzrabot tuman sudi tomonidan ish ko'rilayotgan vaqtda Termizdan Muzrabot tuman
IVS deymiz, vaqtincha saqlash hibsxonasiga olib kelib, shu yerdan sudda qatnashib, keyin yana Termizga, tergov hibsxonasiga olib kelinayotgan edi. Hozirgi kunda Otabek Sattoriyev Termiz shahrida tergov hibsxonasida saqlanmoqda. Endi yana bitta savol bor ochildi. Keyingi sud qayerda bo'ladi? Bu savolga javob berib o'tdik. Tak, Otabek Sattoriyev ozod bo'lsa, sudyaga biron chora ko'riladimi deb o'zlar. Endi agarda apellyatsiya tartibida oqlanadigan bo'lsa, Otabek Sattoriyev albatta sudyaning ustidan xususiy ajrini chiqariladi. Endi to'g'risini aytsam, Farg'ona viloyatidan menga nihoyatda ko'p telefonlar bo'lyapti. Farg'ona shahardan. Endi bilmadim, sudyamiz oldin shu viloyatda ishlagan, keling biz bir intervyu beraylik deyishyapti, lekin menda hozir jismonan u yoqqa borib intervyu olib holatgani kiritib yurishga vaqtim yo'q. Buni ko'rib ko'rayotgan blogerlar bo'lsa, o'sha menga murojaatdagi insonlarni nomini berishim mumkin. Bemalol bu holatda borib yotib kelishlari mumkin. Ha, o'sha sudya Farg'ona viloyatiga ham sudyalik qilgan. Sudyalik qilgan ekanlar. Mana G'ofur Xolbo'tayev savol beryaptilar. Haqiqatdan aybdormi yo'qmi? Uni aybi yo'q ekanligini, agarda sud majlisida muzokara qismini ko'rgan bo'lsangiz, har bitta gapirgan gapimizni asoslantiruvchi hujjat bilan topshirdik. Ko'chani qurib gapi bilan qilmadik. Lekin sud umuman inobatga olmadi. Endi agarda bunaqa hukm bo'ladigan bo'lsa, bunaqa o'rtada notarius turgan holatlar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib boradigan bo'lsa, boshqa bo'lsa, notariuslar butunlay olib tashlash kerak emasmi, nima bo'lasiz? Notarius harakati harakat qilaverar ekanda, bu yoqda tarafda tergov xolasi jinoyat ishini qo'zg'atilaverar ekan. Endi to'g'risi men ham ko'p narsaga oxirgi payt tushunmay qolyapman, Umid aka. Juda ko'p narsaga tushunmay qolyapman. Endi bu yerda shaxsiy savollar berishyapti. Iltimos, endi bu hozirgi Otabek Sattoriyevdan ishidan tashqari savollar bo'lsa, endi hammanglar bilasizlar nomeri shu lichkaga Telegram, WhatsApp, Imo orqali yozsanglar, men vaqtimga qarab turib endi ko'p savollarga javob berishga ulgurmayapman. Lekin vaqtimga qarab turib maksimal darajada savollarga javob beraman. O'tgan safarga o'sha bizlarni prima efirimizda, ya'ni intervyumizda ayrim savollar qolib ketgan edi. Ya'ni suddan keyin javob beraman bu savollarga degan edingiz. Xo'p. O'sha savollarga qanday hozirgi holat qanday javob bera olasiz? Imkon bormi, yo'qmi? Takrorlang, endi hamma narsa esda qolmaydi. Voy, takrorlashga men juda mo'jiz savol edi. Hozir Otabek Sattoriyga siz tayyorlagan o'sha oqlovchi hujjatlaringiz nechi foiz o'zi olib chiqib ketish kerak edi Otabek Sattoriyda? Sud zalidan olib chiqib ketish kerak edi. Zalidan endi qarang, sud zalidan jazo tayinlangan holatda bo'lsa ham olib chiqib ketish 100% edi. Jazo tayinlangan taqdirda ham olib ketadigan 100% hujjatingiz bor edi. Bor edi. Hali ham bor. Ha, nusxalar turibdi. Kelib vaqtda bemalol foydalanamiz-ku. Undan tashqari endi Otabek Sattoriyevni aybi yo'qligi sababli oqlanishi ham deyarli 99% edi. 1% har xil tushuncha bo'lishi mumkin. Lekin men tushunmay qoldim. 99% siz uje Otabek Sattoriyev sud zalidan uje ozod bo'lishini kutgan edingiz. O'shaning uchun men bemalol bugun sud zalidan ochiq kelaman deb borgan edim Surxondaryoga. Bo'lmasa advokat muzokarasini qilib bo'lgandan keyin qatnashish shart emas. Ishinaqa bo'ldi. Ha, ishinaqa bo'ldi, tamam. Lekin siz o'sha sudda hukm o'qilganida qay holatda tushdingiz? Ya'ni o'sha kuni Toshkentda aka-ukalarni sudda o'qilgan ekan. Ya'ni ukasini o'ldirib qo'ygan akasiga 5 yilmi qancha yil berilgan ekan. Bu haqda eshitdingizmi? Ha, u haqda ham eshitdim. To'g'risini aytsam, Otabek Sattoriyevga bunaqa holatsiz hukm o'qilgandan keyin nihoyatda mana qattiq ta'sir qildi, damin ham ko'tarilib ketdi. O'shaning uchun telefonlarni o'chirdim. Chunki yana 800 km yo'l oldimdan qaytishim kerak Toshkentga. Davinim ko'tarilganligi, mazam bo'lmaganligi uchun telefonlarni o'chirdim. Yana bitta savol, mana sizni uyingiz, ha? Bu sizni uyingiz. Sizni uyingiz snosga tushdi, ya'ni o'sha o'sha tumandagi hokim bilanmi yoki boshqasi bilanmi, quruvchi bilanmi kelishdingiz, snosga tushdi. Siz rozi bo'lmasangiz ham mayli, buzilib ketdi, o'rniga nimadir olaman deb, to'g'rimi?
Hozirda Otabek Sattoriyni uyini, o'sha o'zining eski yashagan uylari buzilib ketganidan keyin o'sha yana uyog'an o'sha davlatdan uyog'an, masalan o'sha hokimiyatdan, o'sha tumanidan uyog'an. O'sha uylar qaytarib berilsin degan qarorni eshitdingizlar. Shuni bildingmi? Adashib qolamiz. Sud hukmi bilan o'sha Otabek Sattoriyga buzilgan 10 xonali uyini o'rniga berilgan. O'sha buzilgan 10 xonali uyini o'rniga berilgan kvartirani qaytarib berilishi quruvchiga, quruvchiga qaytarib berish belgilandi. Endi quruvchidan deyapti, o'sha Otabek Sattoriy uchun hokimiyat to'lab bergan nima puli bor-ku? Xo'p, xo'p. O'sha puli Otabek Sattoriyga qaytarilsin deyapti. Otabek Sattoriy uyi qachon buzilgan? 17-18-da buzilgan. Xo'p, u paytda bir necha pulida, hozir kunda bir necha pul. Bir xonali uy olmaydi. Buni ko'ra bila turib qilishyapti-ku. Ha masalan, o'sha hurmatli Shoqulatov notariusga borganda notarius uni muomalaga layoqatini o'z ixtiyori bilan shunga sotayotgan, bu holatdagi aniqlik kiritib, keyin oldi sotini rasmiylashtirib bergan. Mana hurmatli sudyamiz ham nimani notariusni chaqirtirib, bu holatdagi aniqlik kiritish bo'yicha hech qanday protsessual harakatlar qilmadi. Men oxirida bu narsada iltimosnomaga kiritishdan qo'rqaman qoldimda. Iltimosnomaga kiritasiz, qisman. Qisman. Ish uchun foydali bo'lsa rad qiladi, ish uchun 50 kerak bo'lsa qanoatlantiradi. Ammo unaqa sharoit ochiq bo'ladi muqaddam. Yo'q, siz bitamasan, mana shu. Bu narsaga juda ko'pchilik tushunmayapti. Chunki men o'zim ham agar o'zimni shuni o'rniga qo'yib ko'rganimda, xo'p, mayli. Umrida 6 yili ketdi. Undan tashqari chiqqandan keyin ham Damashq arest bo'libdimi, nima bo'libdi? Yo'q, faqat 6,5 yil ozodlikdan mahrum. Faqat 6,5 yil, to'g'rimi? Boshqa jazo yo'q. Bo'ldi. Xo'p, u ketdi. Hozir uyimni buzilib ketgani necha yil oldin uyim buzilgan bo'lsa, o'shani o'rniga olgan narsam qaytarib berilyapti. Xo'p, qaytarib berilsa hozirgi holatda uni oilasi, bola-chaqasi qayerda yashaydi degan savol uyg'onyapti. Mana endi shu bu savolga javobi haligi mani videolar bilan shantaj qildi degan hokim bo'lmas, bu savolga javob berishlari kerakda. Chunki yo'lda yashayotgan har bitta fuqaroni ijtimoiy himoyasi boshqasi uchun ijro hokimiyati rahbari sifatida tuman hokimi, shahar hokimi javobgar hisoblanadi. Mana nima javob bersin bu savolga? Sudda video konferensiya orqali aytdilar, mani shantaj qildi, mani ishlarim videoga oldi. Bilmadim, ko'chada o'zingizni shaxsiy telefon apparatingizga videoga olish jinoyat bo'ladigan bo'lsa, hammani qamoqxonaga yuboring. Plus shtraf ham bormi? Shtraf yo'q. Endi yana bitta savolda hozirgi mana hozirgi holatda men o'sha ba'zi bir yerlarda internetlarda ko'rdim. Har bitta fuqaro dash bloga qo'yish shart emas ekanda. Shu uzr. Mana Temur savollarga javob berib olay. Juda asabiylashib 4 marta yozdilar. Nima uchun prezidentga murojaat qilmayapsiz? Prezidentga murojaat qilinadi albatta. Bugungi kunda hozir ota-onasi video murojaat tayyorlayapti prezidentni nomiga. Undan tashqari apellyatsiya shikoyatimiz tayyor bo'lishi bilan senatga, ombudsmanga shikoyatimizni nusxalari prezidentimizga, senatga, ombudsmanga qo'shimcha ravishda respublika bosh prokuror nomiga albatta bu shikoyat u yoqqa topshirganimizdan keyin ariza shaklida murojaat qilamiz. Undan xavotir olmang. O'ylashni to'xtatib qo'ying. Так, men chalab ketdim. Men savolni cho'loq olib ketdim. Так, nimadan berib qo'ydim savolni? Да. Sizga bitta savol. Mana shu narsa haqida eshitdingizmi yo'qmi bilmayman, lekin har bitta bloger bo'lish shart emas. O'zi har bitta inson fuqaro, oddiy fuqaro, qayergadir respublika bo'yicha, qayergadir qaysidir davlat tashkilotlarini ichida qanaqadir noqonuniy narsa bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsani tasvirga olib turib, bu narsani любой tarmoqda qo'yishi mumkin degan narsani men eshitdim va bu narsa uchun hech qanaqa javobgarlik yo'q. Ya'ni hech qaysi davlatga ishlaydigan o'sha ishchi yoki fuqaroma masalan, mana gaylar deymiz, yo'l patrul xodimlari. Ko'pchilik aytadi, sen meni videoga olishga haqqing yo'q deydi. Bu narsa uchun javobgarlik bor deydi. Lekin aslida o'sha holatda, ya'ni davlatning formasini kiyib turibdi, to'g'rimi?
Yoki qaysidir bir davlatni, tashkilot qaysidir bir joyda ishchi noto'g'ri, noqonuniy narsa qilyapti. Bu narsani tarmoqqa qo'yish uchun hech qanaqa javobgarlik yo'q deb qaysidir bir videolarni ko'rib qoldim. Ovozi sal balandroq gapirmaydi, eshitilmaydi degan efirlarga. Biz sizlar balandroq gapirdinglar. Yo'q, endi bu ichki ishlar xodimlarini xizmat vazifasini bajarayotgan vaqtda videoga tushirish yoki yo'qligi to'g'risida ichki ishlar vazirligini matbuot kotibi o'zi nimadan? Nima konferensiya vaqtida shu savolga javob berib o'tdilar. Bu yerda hech qanaqa taqiq yo'qligini bildirib o'tganlar. Endi siz hozir nazarda tutmoqchi bo'lganingiz haligi Termiz shahar hokimining ko'rsatmasi bo'yicha gapirmaydigan turib kelyapsiz, to'g'rimi? Endi qarangda, ko'cha dadalar bo'layotgan bo'lsa, ta'mirlash ishlari boshlandi, shunda tashlab qo'yildi. To'g'rimi? Ho'p. Misol, agarda shu yerda yama bo'lsa ham, oldin shu yerda mashinalar o'tib qayta bir o'zini zarurati bo'yicha foydalanib turadi. Shu yer asfalt qilish bahonasida umuman yurolmaydigan sharoitga kelib qoldi. U joy bloger syomka qilib turib, mana bu yerdagi ahvolni internetga qo'ysa, uni qaysi modda bilan javobgarlikka tortishim? Kodeks shunaqa modda yo'q. Agarda shu joyi o'zi ko'zi bilan ko'rmay yo kimdandir yolg'on informatsiyani eshitib turib, kameraga qarab turib, gapirib, tuhmat, haqorat qilgan bo'lganida unga nisbatan qonuniy chora ko'rish masalasi hal qilinardi. Lekin u faktni videoga olib keyin qo'yyapti-ku. Bo'lmasa, siz ketayotganingizda yo sizni biron bir qilgan mana blogerlik faoliyatingizda qilgan xatoyingizni shunday qilib siz internetga yuklasa, siz ertaga mendan pul talab qildi. Mana u tarafda chiqib chiqasizmi siz? Yo'q. Munosa YouTube'da menimcha har doim bizning xatolarimizni aytib yuradigan blogerlar bor, yosh blogerlar. Albatta, insoni. Hamisha u mansabdor bo'lsin, u talaba student bo'lsin, u oddiy ishchi bo'lsin. Kim bo'lishidan qat'i nazar, tanqid hamisha rivojlantiradi, faqat tanqiddan to'g'ri xulosa chiqarishda gap ketdi. Tanqidda ertaga mana egallab turgan lavozimimga hujum yoki mana bir o'sib borayotgan haligi egallashi mumkin bo'lgan pag'onalarga nisbatan hujumni qabul qilsa, u yaxshilik emas. Endi qarang, hozir bizlar masalan bitta qaysidir bir tumanga yashayapmiz. Biz o'sha tumanga emin erkin, nimalardir qanaqadir bir kasaklarda, qanaqadir bir noqonuniy ishlarda bizlar ko'rsata olmasak, ya'ni bizlarda prezidentimiz poddeshki berib turibdilar. Prezidentimiz poddeshki bergan narsani hokimlar ham poddeshki berish kerak. Ya'ni boshliq uju poddeshki beryapti, bu narsaga boshliq zami, qolganlar ham zami bo'lish kerak. Endi bizlar hozirgi kunda uju qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir o'sha qayerlargadir, qaysidir viloyatlargadir o'sha hokimlar agar bizlarga chiqarayotgan narsamizdan norozi bo'lib, bizlarga bunaqangi narsalar qo'zg'atilib, bir narsa biladigan bo'lsa, bilmadim agar qaysir tumaniga bitta hokim 5 yil bo'lar, hokim bo'lar, 10 yil bo'lar hokim, lekin baribir u joydan ketadi, to'g'rimi? Albatta. Hokim ketadi, lekin xalq qoladi u joydan. To'g'ri. Bizni qiladigan ishlarimiz yoki boshqa bir bloger, jurnalistlar qiladigan ishlari bular xalq uchun-da hokimlar yoki kelakka mana bu mahalla raislari deymizmi, bular keladi, ketadi. To'g'risi. Abadiy bitta joyga qolmaydi. Yo ko'tarilib ketadi, yo viloyatga, yo respublikaga ko'tarilib ketishi mumkin. Qayta bitta joyga qolib ketgan bironta hokimni bilmayman hali. Ana o'sha hokim ham qay darajada ishlaganligiga o'sha joyda yashayotgan xalq baho beradi. Xalq baho beradi. O'sha xalq uni yaxshi tarafini ham ochib beradi. O'sha xalq uni yomon tarafini ham, xatosini ham, kamchiligini ham, yutug'ini ham ochib beradi. Men bitta hokimni eshitdim, lekin mana shu yerda aytib o'tishim kerak. Bu narsa haqida hali efirda aytganim yo'q edim. Navoiy viloyatini hokimi boshqa yerda qaysidir yil, bilmayman, eslamayman. Boshqa joyga hokimlikka ketgan vaqtda xalqni o'zi Toshkentgacha kelgan, bizni hokimimizni qaytaringlar. Bizni hokimimiz yaxshi edi. Bizni hokimimizni qaytaringlar deb. Men hozirgi holatni bilmayman qanaqaligi. Qayta Navoiy shahri juda ham go'zal shahar. Lekin vaqtida shunday bo'lgan ekan darajada. Nima o'sha narsa, o'sha siz aytayotgan narsa, hokimni qay darajada o'sha joyda ishlaganligi, xalq bilan qay darajada bir munosabatga kirishganligi,
Qaltiq qanday darajada og'irlik yengil qilganligi o'sha qaltiq shunga nisbatan munosabat bildirayotgan munosabat. Demak, xalq shu hokimni qaytarib talab qildimi, o'sha hokim ular uchun kerak bo'lsa jonini berishga tayyor bo'ladi. Kechani kecha demagan, kunduzni kunduz demagan, shu xalqni yaxshi yashashi, farovon kelajak sari intilishi uchun qo'lidan kelgan harakatlar qilgan. U bizdan o'zi xalqiga munosabat bildirolmaydi bu munosabat. Lekin Umid aka bitta narsani va butun bir elparvar komandasi, bizni bolalar, mana Islom, Behushrat Musayev, o'zimizni bolalar hammasi bitta hokimni haqiqatdan ham yaxshi ko'rarlar, xudo rahmat qilsin. O'sha koronavirus bo'lib qazo qildilar. Andijon viloyati Xonobod tumanini hokimi Musa aka, xudo rahmat qilsin. Juda ham bir yaxshi inson edi do'stlar. Qaysi hokimni ko'rgansizlar? Ko'chaga supurib yurgan erkak, ayol, mana asfaltlarga ishlaydigan, ko'chaga ishlaydigan har birta ishchini ismigacha bilgan. Ismigacha. U inson ketdi, lekin mana shunday insonlar o'zimizni vatanimizga ko'payib, ko'p bo'lishini juda ham so'rab qolar edik. Lekin hozirda bilmadim endi. Endi qarang, hozirda apellyatsiyangiz agar atkaz bo'ladigan bo'lsa, qanday holat bo'ladi? Bu savollarni interesizlar. Endi agarda Surxondaryo viloyatida qolib, o'sha yerda ko'rib, o'kin kuchida qoladigan bo'lsa, unda nihoyat biz Oliy sudga ketib kelamiz kassatsiya tartibida. Kassatsiya. Ha. Sud to'xtagani apellyatsiya ajrimini olib turib, biz Oliy sudga kassatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilamiz. Uşu bu ikinci, üçüncü etap bo'ladi, doğru mu? Üçüncü etap. Bundan keyin agar undan norozi bo'ladigan bo'lsak, Oliy sud raisiga kiramiz shikoyat bilan. Unda takroriy kassatsiya. Hozir Oliy sudga kassatsiya tartibida bersak, yana 3ta sudya ko'rib chiqadi, Oliy sud sudyalari. Undan ham norozi bo'ladigan bo'lsak, raisga kirib, protest kiritish masalasini hal qila olsak, unda takroriy kassatsiyada 5ta sudyadan iborat tartibda ko'rib chiqadi. 5ta sudya. Birinchi 3ta sudya, keyin 5ta sudya, keyingisi. Keyin kassatsiya. Значит, bu yerda o'zi hozir atkaz qilish katta почти невозможно. Surxondaryoda ko'rilsa, men buni ertaga biron bir o'zgarish bo'lishiga ko'zim yetmaydi. Apellyatsiyangiz Surxondaryoga yana ko'rilsa, agarda Surxondaryo viloyatida apellyatsiya ko'rilsa, biron bir o'zgarish bo'lishiga ko'zim yetmaydi. Lekin baribir oxirigacha boraveramiz. Bunda to'xtab qolish yo'q. Lekin muddatchi, muddat o'tib ketsa-chi? Yo'q, muddat o'tkazmaymiz. Muddat o'tmaydi? Yo'q. Agarda shu muddatga taqab, masalan, bizning muddatimiz tugashiga bir kun qolganda Navoiyni g'azalini yozib bo'lsam, borib topshirib kelardim o'sha muddat ushlab qolish uchun. Apellyatsiya shikoyatini topshirsam bo'ldi deydi man. Endi bemalol mana hozirgi kunda 13 kun vaqtim bor. 13 kun, 13. Lekin 7 kun o'tib ketdi o'zi. Ha, 13 kun vaqtim bor. Bemalol buni yozib, chizib, bemalol beraman. Uspek qilasiz, bemalol. Hech qanday muammosi. Endi yana bitta savol, sizning yugur-yuguringiz bor, boshqangiz bor. Menimcha endi bu narsani efirdan tashqari ham aytsak bo'ladi. Nima xizmatlar bo'lsa aytasiz. Xudo xolasi juda ko'p obunachilarimiz ham so'rayapti. Mana hozir buni atkaraven nima savol beryapti. Yo'q, mana mana shu yerda bizni tomosha qilayotgan xalq o'zining fikri-ku. Menda masalan hozir WhatsApp ochadigan bo'lsam, Moskvadan, Sankt-Peterburg, Peter, keyin Turkiyadan, Fransiyadan, Yevropa davlatlaridan, Amerikadan juda ko'pchilik mana qaytanga sizdan iltimos qilishimni. Chunki sizda plastik karta borligi sababli, siz plastik kartani qo'yishingizni ular menga emas, ular Otabek Sattorovning oilasiga yordam bermoqchi ekanligini aytishadi. Haqiqatda mana xalq ko'rib turibdi. Otabek Sattorov o'zi qamoqda, oilasi Farov, endi ota-onasi pensiyaga ota-ona qarayapti. Bu ularda boshqa daromad keladigan joy yo'q. Singlisi bor, ishlamaydi, ikkita farzandi bor, ayoli bor. Singlisi oilalik-ku, o'zini o'ylamasi bor. O'zini ham tashvishi bor uni. Opalar ham mana turmushga chiqib ketgan, masalan, o'zini oilasi, o'zini ham tashvishi bor. Bo'ldi, unday bo'lsa, u o'zlari o'zi nima deydi, o'tgan safar to'g'risi mana Qilichbek bilan yig'ib olganimizcha yig'ib olib berdik. Endi baribir qanaqadir bir kompyuter ustiga ishlatganini bilishsa kerak, u davomli uj pullar menimcha ishlamaydi, to'g'risi.
Endi men bundan bu qancha pul tushdi boshqasidan bexabarman. Lekin endi bir zim bo'lsa ham hozirgi kunda qiynalib turgan oilaga yaxshi xabarlar. Yo'q, bizlarga farqi yo'q. Bizlarga ana o'zlarining ishni kartalari bo'lsa, kartalarini olib turib qo'yib, bironta Sberbank ham qo'yamiz. Bundan keyincha nima mana shu akkauntlarimiz qanaqa bir duo qilib qo'yishadimi? Yo'q, bir so'm, ikki so'm mana qayd o'tdi. Mana shu Norossiyada mana shu go'daklarga bir yordam bo'lsin. Pampersiga mana kashasiga mana deb tashlaydigan bo'lsa, bemalol mana biz olib yetkazamiz. Obunachilarimiz, shu yerda tomosha qilayotgan odamlar to'g'ri tushunsin. Siz qurolib to'g'ri uyga borib, shu joydan primer translyatsiyada ota-onasini qo'lga olib topshiring. Ular seni ota-onasi xohlamadi. Endi qarangda mana o'tgan safargi pulimizni aytib berganimizni men o'zim ushlab turib beraman. Pul mana Qilichbekka turgan edi. Qilichbek bitta video qilib ko'rsatishimiz kerak chunki juda ko'pchilik pulni taylab bo'lsa xil deganimda nima dedi ota-onasi? Keling shu narsani o'qmay qo'yaveraylik, video qilmaylik deb xonasi aytdi. O'zlari xohlashmagandan keyin, faqat videoni beraptiz. Birinchi o'rinda pulni olgis kelmadi. Video olishimiz kerak deb majburlayolmadik-da ujo. Majburlayolmadik. Endi ko'ring, bu narsani masalan menga shu WhatsApp, Telegram, Imo orqali kelayotgan iltimoslar bir qismi. O'sha xalq o'zini talabini men sizga yetkazib qo'yishimni so'rashgan, chunki menda unaqa plastikdan o'zi yo'q. Mana primoy etmoqda, shularni iltimosini sizga yetkazdim. Endi baribir guruch kurmaysiz bo'lmagan ekan-ku, baribir podpischilarimiz ichida buni tanqid qiladiganlar ko'payib ketadi hozir. Yo'q, men tanqid qilaversin. Qayta qissasidan bir so'm chiqmagan, umriga bir kishiga yaxshilik qilmagan, u komentariyaga qarilaydimi, yo ertaga bir video chiqadimi, u xohishi o'zlarini. Hammamiz ertaga qiyomatda hammamiz tikka turamiz. Berda hech kim sadaqa so'ratgan joyi yo'q. Siladan hech kim masalan o'z xohishi bilan, o'zining tashabbusi bilan pul so'ratgan joyi yo'q. Faqat shu yerda ko'pchilik podpischilari talaba bo'lganligi uchun mana aytildi bu gap. Men bitta savol beribdilar mana. Nima? Gul qora yozdirib Gulnora bo'lsa kerak, Radimova. Nimaga taqdim qilgan freshkani eshittirmadi? Nimaga sizlar talab qilmadingizlar? Biz taqdim qildik, undan nusxani oldi, talab ham qildik. Sud biz o'zimiz maslahat uyida ko'rib chiqamiz. Deyish bilan chegaralandi. Bunaqa holatda biz sudga to'g'ridan-to'g'ri qo'ysang ham qo'yasan, qo'ymasang ham qo'yasan deb shart yoki talab qo'yishga haqli emasmiz. Biz qonun doirasida o'sha berishimiz kerak bo'lgan hujjatlari, fleshkani hammasini taqdim qildik. Endi sud haqida qancha ko'p savol bo'lgan bilanam. Mana xalq o'zi ko'rdi sud qanaqa o'tganligini. Kimga imkoniyat berildi, kimga imkoniyat berilmadi. Kimlari o'rtaga tiqib, kimlarga nisbatan xususiy ajrim chiqarish masalalari qo'yildi. Buni hammasini xalq ko'rdi. Xalq turibdi, lekin mana shu xalqimizdan ham iltimos juda ko'p nagruzka qilmanglar bizlarga ham. Ya'ni mana 3ta, 4ta, 5ta blogerlar hammasi qo'ldan kelgancha qilyapti. Agar sizlarda qanaqadir bir niyatlaring, maqsadlaring, berayotgan savollaringga biz javob berolmayotgan bo'lsak, sizlardan ham harakat qilsalaring bo'ladi. Ana portal bor, onlayn portallar bor. Bemalol yozib, savollaringga javob olishlaring mumkin. Hatto men bu narsaga ham chuqurlayotganman yo'q. Ixtiyorlaring. Sizlarga bizlar uslub qilolmayotgan bo'lsa qanaqadir savollaringga ana bemalol savol berib javob olishlaring mumkin. Keyin Umid aka, Hojiya ona Umarova. Savol buyruq yuqoridan bo'lgan bo'lsa qanday oqlab qolsa bo'ladi? Endi mana buyrug'i amalda hali qonunni chetlab o'tib ham og'zaki buyruqlar bajarilgan holatlar mana ko'rdik. Bu savolingiz ham nihoyatda bir javobi og'irroq savol ekan. Surxondaryo endi agarda qonun ustuvorligi ta'minlansa, bu og'zaki buyruqlar hech qanday kuch qolmaydi. Faqat shu demokratiya qonun ustuvorligi ta'minlansa, biz shu narsa kutib qolamiz. Sizga bitta savol, mana Mahmud akamizdan berildi. Apellyatsiya berilgach jazo to'xtab turilishi kerak.
şu narsa hozir qanday ahvolda? Umidjon shu haqida qisqacha ma'lumot bering debdilar. Xo'p, mana sudyamiz hukm o'qib eshitdilar. Sud. Sudlov hay'ati. Bu 2021 yil 10 may kuni. Agarda biz mana shu hukm ustidan apellyatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilmasak, ana unda 30-chi chislo kuni bu qonun kuchga kiradi. Otabek Sattoriy jazoni ijro etish uchun jazoni ijro etish koloniyasiga taqilgan. Endi qaysi zonaga tushishini bu yerda buyin degan tashkilotimiz bor. Jazolarni ijro etish bosh boshqarmasi shular tomonidan hali taqsimlanadi. Endi bu hukm 10-chi chisloda o'qib eshitilgani bilan bu hozircha hech qanday kuchga ega emas. Bu faqat fikr deb turibdi hozir. Birinchi bosqich usulini fikr. Lekin o'sha apellyatsiya tartibida ko'rilib, apellyatsiya ajrimi bilan mana shu hukm o'zgarishsiz qoladigan bo'lsa, ana unda o'sha kundan boshlab kuchga kiradi. Undan keyin bu hukm ijrosi ta'minlanadi. Shungacha bu hukm ijro qilinmaydi. Keyingi savol. Keyingi savol. Agar siz apellyatsiyani berdingiz ham deylik, agar so'rovi tugab qoldi qanaqadir yoki atkaz bo'ldi, uje hukm o'qilgan, agar o'sha jazoni o'tash koloniyalariga ketadigan bo'lsa, uje bo'lib qolsam hamma narsaga keyin nima harakat qilsam bo'lsam? Yo'q. Bo'lsa hech qachon bo'lmaydi. Hozir apellyatsiyangiz agar qabul qilindi, qilinmadi farqi yo'q, so'rov kelib qoldi. O o'sha hozirda faqat saqlanib turibdilarmi yoki koloniyaga ketmaydimi? Yo'q, ketmaydi. Turibdi. Qonunni ta'kid qilguncha muddatda biz apellyatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilamiz. Otabekka taqdiri endi apellyatsiya sudining ajrimi bilan hal bo'ladi. Apellyatsiya sudining ajrimi bilan bu hukm kuchida qoladigan bo'lsa, Otabek unda zonaga ketadi. Agarda apellyatsiya bilan bir adolatli qaror har taraflama adolatli qarasa, endi ishonchimiz yo'q-ku, bu baribir İşaret yok olsa ümidimiz var. Ümit kalamayın diye bu sırada. Adalet gözü bulan karar, maşına. Otabek ki tayinlenen ceza, bütünle baktaşalı tüm akıllar diye bu sırada su zavrıdan azaltıktan çıkıp geçiş mümkün. Lekin maşın, apelyatsiya ajrimidan nima ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha Otabek Sattoriyni taqdir bo'ladi. Lekin bu bilan to'xtab qoladi degan gap bor. U apelyatsiya sudining ajrimi Otabek Sattoriyni taqdiri bo'yicha oxirgi qaror ekani deyish noto'g'ri bo'ladi. Masalan, amaliyotda ko'pincha biz birinchi bosqich usulida yutqizdik. Apellyatsiyada ham yutqizib qo'ydik. Misol, keyin o'zimiz kanalimizdan misol tariqasida bittasini o'qib qo'yganmiz. Undan keyin Oliy sudga chiqib, Oliy sudda birinchi bosqich sud tomonidan apellyatsiya tomonidan qo'yib qo'yilgan xato kamchiliklari, o'zimizdagi mavjud dalillar hammasini taqdim qilganimizdan keyin Oliy sud apellyatsiya ajrimini bekor qilib, yana qaytadan apellyatsiya tartibida ko'rish uchun yuborayotgan holatlar nihoyatda ko'p. Ko'p, a? Ko'p. Так, значит, hali hech narsa yo'qotmayapmiz. Yo'q. Hozircha bu hukm e'lon qilindi, xolos, hech qanday qonun kuchiga ega emas. Endi mana shu narsalarni ya'ni ma'muriyga yana qanaqadir bir kattaroq qilish tarafiga o'tkazilsa yaxshi bo'lar edimi deb o'zimni fikrimda aytaman, bilmadim. Qatiya qanaqadir agar xatoliklar bo'lgan bo'lsa, sudyani qo'lida. Sudya qolsa, mana shu turishda 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosini deydi, 72-chi moddani qo'llab sinovda olishi mumkin. U sudyani qo'lida. Bu yerda odam o'ldirmadi, qon yo'q. Yo siyosatga qarshi chiqmadi, vatanga qoyillik qilmadi. Konstitutsion tuzumga qarshi jinoyat sodir qilmadi. Hech kimni zo'rlab qo'ymadi. Birov nomusiga tegmadi. Bu hammasi sekin-sekin o'ylab topilgan epizodlar bo'ldi. Hayronman, bular shuncha vaqt qayerda yurgan ekan? Mana shuncha adami bor ekan ichida. Qachon shu Otabek Sattoriy qaysi xatoni yo'q qo'yadi-yu, o'shandan keyin boramiz deb o'tirgan ekan. Kim aslida men hozir sizni telefoningizni urib sindirdim men-a. Urib sindirdim yoki ishlatmaydigan qilib qo'ydim. Qo'lingizdan tortib oldim. Qo'lingizdan tortib olganligim haqida sizni mol mulkingizni. Bunga qanaqadir bir istaka bormi yo'qmi? Sizni qo'lingizdagi narsa ham sizni mulkingizni tortib oldi. Majburlab. Mana mana shu narsani. Qo'lingizdagi telefon. Siz ochiqdan ochiq mendan tortib olsangiz, bu jinoyat kodeksi 166. 166. Agarda siz mana shuni, mani hayotim uchun xavfli bo'lgan biron bir usul,
işletti. Menga qancha rohat yetkazdi? Majburlik bilan tortib oladi. Bir yuz oltmish to'rt. Sizga primer 164 bo'ladi. Tushundingizmi? 166 talonchilik. Men keldim sizga zo'rlik ishlatmadan, kuch ishlatmadan polizdagi shunday odam ketdim. Misol. Bu 166. Agar men kuch ishlatdim, men sizga kuch ishlatdim, sizga tan jarohati yetkazdim. Hayotingiz uchun xavfli bo'lgan biror bir usul qo'llab, sizdagi zo'ravonlik bilan, xo'ravonlik bilan shu mol-mulkingizga egalik qildimmi? Bu to'g'ri to'g'ri 164. Endi qarang, hozir Sato Otabek Sattoriyni qo'lidan majburlab tegmon olingan. Murasani o'zi aytdi. O'zlari tanam oldi, to'g'ri. O'zlari tanam oldi, lekin bularga qarshi bunda qonun o'qildimi, qonun chora ko'rildimi? Va o'tgan yilda ham aytganman, bularga hech kim chora ko'ra olmaydi. Nimaga? Yo'q, ana arizalar o'tgan yilda ko'rsatdim-ku. Bularning ustidan million talab ariza bor. O'sha rangga bora turib yo'q bo'lib ketadi, hech kim chora ko'ra olmaydi bularga. Kimdir yetib tashlaydimi, kimdir otmishga tashlaydimi? Balkim prokuraturaga topshiradi, balkim boshqa bular o'zlarini ish qiladi, lekin hech kim chora ko'ra olmaydi. Bularsa ko'z yumiladi ekan, mayli, xo'p, bular zo'ravonlar ekan. O'sha telefon tortib olgan, boshqalar zo'ravon ekan. Mayli. Xo'p. Endi tasavvur qiling, siz telefoningizni oldim, nigohni qildim, yo qaytarib berdim, yoki men sizga boshqa telefon beraman deb hisda aldab qo'ydim. Siz mana bu molingizni, sizni mulkingizni men olganimdan keyin siz mana shunday xuddi telefon so'rashga haqqingiz bormi, yo'qmi? Siz mana mol-mulkimni shikast yetkazdingizmi? Ha. Men o'zim baholayman mana shu narsani. Siz baholaysiz. Men emas. Men baholasangiz 15 million deysiz. Men baholayman. Yo, o'zimnikini, chiz o'zini top deyman. Aha. O'zinikidan. Ichidagi informatsiyasi, chunki telefonni o'zidan bir ichidagi informatsiya qimmat turadi. Ichidagi informatsiya qimmatdan chiqadi. Ha, shunday. Men ham baholasam. Xo'p. Endi shu o'rinda men sizga bu telefoningizni mayli-mayli dedim-ku, siz telefoningizni olib berib, bir 3 kishi, 4 kishi bilan sizni pastava qilib yubordim. Bu qanday bo'ladi endi? Bu o'zimni savolim bu. Tetakchi savollarim. Xafa bo'lmaysizlar bu. To'g'ri? Ha, bu o'zimni tetakchi savollarim. Bunaqa qilsangiz, nasl qolib demasi bo'ladi. Surxondaryoda qilsangiz, boshqa joyda qilsangiz jinoyat bo'lmaydi. Ha, boshqa joyda qilsangiz jinoyat bo'lmaydi. Surxondaryoda qilsangiz, nasl qolib demasi bo'ladi. Umid aka, sizga bitta savol. Otabek Sattoriyga keltirilgan barcha misollar, dalillar tuhmatmi, tuhmat emasmi? Sizning fikringiz? Tuhmat. Tuhmat-a? Qaysi tuhmat? Endi hozir bitta epizod ushlab turibdi, lekin telefon epizodi mana hozir qisqacha qilib buni ham gaplashdi. Mayli, ushlangan taqdirda singa telefonni o'rniga telefon oldi. Narxi qimmat bo'ladigan bo'lsa, anu janob oliylar aytishlari kerak edi. Sen telefoning shuncha pul ekan, men bunga bunaqa telefon kerak emas. Uni ko'plashib olib, mansabdor shaxslar bilan, ha, tug'ilgan kuningga savol qilamiz, chinkingdan qabul qil degandan ko'radi. Bu ham endi shu tug'ilgan kuningga savola degandan keyin ham Fazliddin Mehmonov bilan borgan vaqtda ham, ha, bo'ldi, muammo qilmang, buni hal qilamiz degan gap so'zda bo'lganligi uchun bu ishonib shu telefonni olib qo'ygan. Endi unga 165 qo'yildi, yo'q yoki Otabek Sattoriyda qanaqadir zarar bormish. Oradan qancha vaqt o'tyapti? Otabek Sattoriy qilingan syomkasini bir oydan ko'p saqlamayapti, 15 kundan ko'p saqlamayapti, sizlarga iloji boricha. Chunki uni maqsadi bronga podpischilar ko'paytirish kerak edi. To'g'rimi? Mana shunday. Eng maksimal darajada shu muammoni, muammolarni yoritib, xalqqa yordam berish bo'lgan. Xullas, endi men qo'ldan kelgancha savol berdim. Savollaring bo'lsa, berilgan savollarga sekin javob beramiz. 782 ta odam ko'rayotgan ekan. Do'stlar, savollaring bo'lsa bemalol kommentariyaga yozib qoldirishlaringiz mumkin. Kommentariyalardan bizlar esimizdan chiqib qolib ketgan savollarga javob beramiz. Men emas, sizlarga javob beramlar. Bu endi sizni o'zingizning shaxsiy fikringiz bor? Hammasi bu yerdagi? Albatta, shaxsiy fikr. Yana nimanidir o'ylab topishmasin, meni haqorat qildi, meni tuhmat qildi. Biz hech kim haqorat ham qilayotgan joy. Nafsonatingizga tegdi. Ha, nafsonatingizga tegdi o'tirmas. Biz aynan nima deydi? Avvalambor haqoratomuz, tuhmatomuz so'zlarga kirayotgan joyimiz yo'q. O'zaro joy nima? Suhbat quryapmiz.
Ve patbeşçikler tamamen belirgen savunlarına maksimal derecede cevap veriyoruz. Bu. Şimdi doğrusu aysam ben Ubucu'da sal katlı kapıradığım olsam bu sabah gül veriyorum ama şimdi özde küçük olasılar. Gül veriyorum. Bana bu şey 14'te dostumuz bu hastalar. Koşul var şu anda 14'te dostumuz. Öyle misin? Aha, güzel oldu. Bana maşalar kalın dostumuz da bize. Yeni en aptal arsa da bana yakında televizyonda uzatıldı. Kaysıdır bir uşa birliyat konada kaysıdır bir uşa özleri koçuş ya koşak gel kaysıdır mahallede lotereye oyun oynatırken yani kumar oynatırken bu yerde uşa otobik sattı oraydı uşa teması da uşa kaysıdır bir bozorda uşa çiğre batıldı bu toşka uçurken iken de onlar şarkıda menge uşa zapsını yam özü tam olgan numasını yam taşlar verdi özü aittı işte bu işte mi var bu konuni konun var mı mesela konuni bu işte Özbekistan Respublikası Cumhuriyet Kurdistan kumarhane teşkil kılış alakada statü. Alakada statü. Ha. Eğer de o Cumhuriyet Kurdistan ile taklanmayan bu yana da onu bu yerlerine şansıyız. Bu olay. Cumhuriyet Kurdistan ile takla koyuldu mu? Bunlar sana kılış mümkün olmaz. Ne menge keçe keç kurum saat oğullarda bitti. Vegan adı nomerden telefon buldu. Ona aitçi bu işi, o şey kumarhanada oynatadigen odan ok getirgen kimler tamamen buraya kim bilmiyor, uyanmış kayıp tanığını. Hem de keçe kumar oynanmayan. Keçe oynanmayan? Keçe oynanmayan, bak benim bir gün oynadım ya mı bilmiyor. Ha, o şey öyle dakika ona ok getirgen mi kimler? Ha, şuna kadar değişti. Şimdi bazı doğru sürüyorlar ki ileriki informasyonu toluk tekşirmezsen, bunlar fikir bildirişen kıyım yok. Köpçelik Allah'ın hareket kılıyordu. Ümidi ki soru. Apelesi'ye verildiğinden ki tergü kaytaptan boşlanadı mı? Tergü? Hmm. Su tergü. Hı-hı. Ya bula, su tergü. Karim, ümidi ki, şu doğru mu? Bitti sütünü körüp yokken işine başka süt açıp, tak, açıp imkan borca kararını özgertirmeydi. Özgertirse ham birincisinden diğerli vakt kalmaydı. Şunday bilsa saklarını tuğluk tak. Oklaşka kançalik şonasız diktiler. Şimdi bu kadar açıyorum. Oşa bitta süt görüp çıkan dilanı yani yopilgan dilanı boşka süt görmeydi. Onu açıp karasayım hiç nasıl özgarış görmeydi. Degan savol bo'ladi. Yo'q, bu noto'g'ri fikr. Noto'g'ri fikr. Agar bunaqa bo'lganida, aholi sud to'planayotganlar, apellyatsiya to'planayotganlar, bunaqa statistika bo'lmasligi kerak edi. Hozir yaxshigina rivojlanyapti bu statistika. Hamma joydan sudlarimiz adolatsiz deb ayta olmaymiz. Oqlovon nuqtasida ko'p bo'lyapti. Yo'q, men adolatsiz deb aytganim yo'q. Yo'q, hozir savoldan kelib chiqib qoldi. Umid aka, sizga savol. Sattoriyga barcha sattoriyga qo'yilgan keltirilgan savollar barchasi sattoriyga barchasi tuhmat bo'lsa, oliy sud tomonidan tasdiqlansa, tergovchi va sudyaga chora ko'riladimi? Aka shu savolga javob bering. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida aybsiz odamga e'tiroz qilganlik uchun, ya'ni tergov organi tomonidan shunaqa holatlar bo'lsa onun için alakıda madde var. Bir de değişsiz adamın hüküm kılgeli güçünün alakıda özü cevap gelip meselesi var. Onunla oklayanlar için sud özü hususi acirimle münasebet bildirirlerdi. Ve bunun icrasını sud özü talep kılardı. Tabi, bizde obunatçılarımız YouTube'dan görüp uzatıp yürüyen her bir de insan güde dikkatli. Yani her bir detaylı esnaf çıkamayıp hazır. Şimdi karın, üçte epizod boyunca sud ayblovini olib tashladi. Da'vogarlar tuhmat qilgan. Yolg'on ko'rsatuv bergan bo'lib chiqdi. Ularga nisbatan yolg'on ko'rsatuv tuhmat uchun ajrim chiqarishi kerak edi. Nega unday bo'lmadi degan savolni sizlarga. Endi. Sud ya,
kelsin diye. Malum bir epizod bo'yicha oqlab qo'yib chiqargandan keyin o'sha arizachilarga, o'sha epizod bo'yicha yolg'on guvohlik berganlarga qonuniy chora ko'rish masalasini hal qilishi kerak. To'g'ri savol beryapti. To'g'ri savol. Ha, savol. Lekin sud tomonidan bu narsa inobatga olinmadi. Endi agarda mana shu holatda qolgan hozirda ham mumkin, albatta Otabek Sattoriyga zo'r duramiz. Ha, Otabek Sattoriy jabrlanuvchi bo'lib o'tadi. Endi. Ha. Ya'ni uchta pozitsiya olib tashlandi, ya'ni uchta statya olib tashlandi. O'sha olib tashlandi, значит, bunga tuhmat deb qo'yapti, to'g'rimi? Otabek Sattoriyga tuhmat. Tuhmat qilgan insonlar har birtasi javob berish kerak. O'sha epizodlardan, to'g'rimi? Mana siz mana prokuror faqat 11 yil dedi. 11 yil. Ha. O'sha 11 yil 6,5 yil demi degan bo'lsa, prokuror nima aytgan bo'lsa, sud ham shu narsani chiqib e'lon berdi. Buni ham sezib chiqdimi? Buni ham sezishgan. Ha. Buni nima davolatdi? Buni nima davolatdi? Yana bitta savol. Nima uchun oxirgi sud qisqa bo'ldi silishkin? Endi kutishni hisobini olmaganda. Yo'q, o'zi oxir faqat oxirgi so'z qolgandi. Kim o'qilish kerak edi? Keyin shu bilan sud maslahat berdi, buni kim o'qilish kerak edi? O'shaning uchun. Bu yerda boshqa protsessual harakat yo'q edi bundan. Qarang, lekin mana hozirda mana bitta sudda prokuror, prokuror oqtoq qorani qoraga ajratib berish kerak, to'g'rimi? Prokuror emas, uni sud qilish kerak. Sud qilish kerak, to'g'rimi? Prokuror bir narsani sizdan chiqarmaydi. Prokuror davlat ayblovchisi. Ya'ni tergov jinoyatini qo'zg'atdi. Prokuror ayblov xulosasini tasdiqladi. Hamda prokuratura tomonidan dela sudga yuborildi. Ana endi o'sha delani himoya qilib, o'sha aybini bo'yniga qo'yish uchun prokuraturadan bitta vakil keladi. Nega biz o'sha sudda biz ko'rmadik, hukm o'qilmadi, o'sha optaylangan, ya'ni optaylangan statyalar 3ta pozitsiya optaylandi. Ularga tuhmat qildi va bo'lib chiqyapti. Ularga qanaqadir bir chora yo'q, bir narsa ko'rilmadi. Haqiqatan ham. Hozir aytib o'tdim-ku, endi bu holat bo'yicha sud munosabat bildirmagan bo'lsa, hukm qonun kuchga kirgandan keyin Otabek Sattoriyga ariza yozdiramiz. Hozir apellyatsiya bo'yicha oliy sudga o'tilsa-da, apellyatsiyasi qabul bo'lsa Toshkentga o'tadi, to'g'rimi? Toshkentga o'tgandan keyin tergovchi ham o'zgaradi, sudya ham o'zgaradimi avtomatik? Tergovchi ishini qilib oldi, tergovchi haqida gap bo'lishimdan mumkin emas. Endi faqat mavodo oliy sud shuni Toshkent shahar sudiga beradimi, Toshkent viloyatiga beradimi, yo boshqa viloyatga balki o'ziga oladimi? Olsa, unda sudya tarkibi o'zgaradi bo'ldi. Uchta boshqa sudya ko'rib chiqadi. Mana oldingi birinchi bosqich sudimizda bitta raislik qiluvchi sudya, ikkitasi xalq maslahatchisi. Endi bu yerda 3ta sudyadan iborat tarkibda ko'rib chiqadi. Xo'p. Bu tomonda Toshkentga olingandan keyin ham necha marta sud bo'ladi? Endi uni sonini hech kim aytib bera olmaydi. Chunki mana shu birinchi bosqich sudda qanday tekshirilgan bo'lsa, xuddi shunda qaytadan to'liq tekshirib chiqiladi apellyatsiya. 0 dan. Sudda mutasaddilarga qilgan murojaatingizni ko'rib chiqilyaptimi? Hozircha u to'g'risida menga ofitsialiy javob kelmadi. Ishlarim yo'q kelmadi. Javob kelmadi. Balkim ko'rilyapti. Sizdan qachon bizlar yangilik kutaylik? Ya'ni mana bizlarda nimamiz apellyatsiya tayyor bo'ldi, mana topshiryapman va hozir hammasi zo'r bo'ldi degan bir mana shu narsa tushyapti. Chunki 13 kun vaqtimiz bor, endi qo'limda boshqa ishlar ham bor, o'rtada uyga tushib kelaydi. Endi apellyatsiyada keyingi sudda yutib chiqadigan bo'lsa, olgan uylarini qayta berishadimi? Albatta, agarda shu epizod bo'yicha oqlanadigan bo'lsa, bu Otabek o'zi hali hech kim olib qo'ygani yo'q uni. Hali hukm qonun kuchga kirgani yo'q. Hali uylar olib qo'yilgan yo'q. Yo'q. Ha, va undan tashqari mana shu payt o'tirdik shu vaqtgacha. Unga qanday? Agarda to'liq oqlanadigan bo'lsa, har bir o'tirgan kuniga byudjetdan kompensatsiya undirib oladi. Har bir o'tirgan kuniga. Ha. Barcha xarajatlarga. O'shanga yetdi, uzun uydagilarga mana shu sud bilan bog'liq nima harakat qilgan bo'lsangiz, tergov bilan qancha rasxod bo'lsa, hammasini hujjatlashtirib boringlar. Tushunaman.
Ey dostlar, mana qo'ldan kelguncha savol-javoblarni qildik. O'zlarining qiziqqan savollarni berdik mana Umid aka qo'ldan kelguncha o'zlarining xulosalarini aytdilar. Shuning uchun do'stlar, xafa bo'lish yo'q. Kim aka efirni to'xtatamiz, ana keyingi efirlarda kutib qolamiz. Xudo xohlasa bu yerda bitta ikkita inson emas, hamma qo'ldan kelguncha nima harakat bo'lsa ko'rishimiz kerak. Endi shu ikkita go'dakni o'ylab shu inson mayli qanaqadir bir pulli jarima, qanaqadir 100 million, 200 million, 300 million, 400 million ishtirof bo'ladigan bo'lsa, menimcha pulni muammosi bo'lmaydi, xudo xolasi bizlar ko'pchilik bizlar harakat qilamiz endi. Umid aka, ishlaringiz bo'lmasa sizga ham vaqtingizni to'g'ri olish niyatim yo'q. Mayli, hurmatli kanalimiz a'zolari, mana shunchalik e'tibor bilan mana 763 ta odam to'g'ridan to'g'ri kuzatishyapti. Hammanglarga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hamisha shunaqa qo'llab-quvvatlab odamga bir ruh bag'ishlab turishsa, odamni boshqa harakat motivatsiya. Kommentariyaga motivatsiya berib tursalaring, xudo xolasa, mana bo'sh vaqtlarda kommentariyalar o'qinglar bo'lsa. Duo qilib turinglar bo'ldi musofirlar, xudo xolasa inshaalloh yangi ko'p qilsa aytamiz. Apellyatsiya topshirgan kunimiz yana qo'shimcha ravishda ma'lumot beramiz. Efir qilamiz, xudo xolasa. Mayli, tinch bo'linglar, omon bo'linglar, charchamanglar. Rahmat.